Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda videolarga like, podpisatsiya, knopkalarni qo'yishni o'rganamiz. Qarang. Buning uchun birinchi navbatda mana Telegram kanalimga kirasiz. Mana Yukat degan programma bor, mana ko'chirib olish. Shuni ko'chirib olasiz. Keyin mana tagidagi mana like, podpisatsiya har xillarini men kanalga yuklab qo'ydim. Kanalga YouTube kanal savdosi deb yozsangiz chiqadi mana YouTube kanal savdosi. Xo'p, birinchi navbatda mana Yukat degan programmani kirib ko'chirib olasiz. Endi sizda Kayt Master yoki boshqasi bo'lsa ham bo'laveradi, ixtiyoriy. Tushunarli? Menda Yukat bo'lgani uchun mana Yukatdan foydalanaman. Mana Yukatga kiraman, yangi proyekt ochaman. Mana bitta videoni oldim misol uchun mana. Keling, mana bu videoni bir nechta nusxalab qo'yaman, chunki men bunga hozir like podpisatsiya ham qo'shishim kerak-da. Qarang, mana video tayyor. Endi menga like podpisatsiya kerak. Buning uchun Telegram kanaliga kirib, mana bu yoqdan o'zimga yoqqanini ko'chirib olaman. Masala mana bunisi. Birinchisi masala. Keling, mana birinchisini ko'chirib oldim. Keyin ikkinchisini ko'chirib oldim. Keling, buni ham mana. Uchtasini ko'chirib oldim. Mana uchtasini proba qilib ko'ramiz. Xo'p, endi Yukatga kirib, boyagi joyiga. Mana qarang, qanday qo'shiladi bu yerga. Buning uchun mana agar siz Yukatda bo'lsangiz, mana pip degan yozuv bor. Pip shuni bosasiz. Pip degan yozuvni bosib, mana birinchisi masalan, ma'nosini olamiz mana. E buni mana katta kichik qilsangiz bo'ladi. Endi mana qora videoda orqada. Mana katta kichik qilib, e qarang, mana bosasiz, chirome deganni bosasiz, mana yashil rangni olib tashlaysiz-da, mana yashil ko'ryapsiz. Buni ham 100% 100% qilasiz mana. Keyin iloji bo'lsa, mana shuni audiosini ham o'chirib qo'ygingiz yaxshi, bezovta qilmaydi mana. Ko'rasiz, mana bunday chiqib keladi mana. Podpisatsiya mana. Ko'rasizmi? Endi bu yerda videoni sekund kam bo'lgani uchun har xil ovoz chiqyapti. Ya'ni mana bu narsa bizdagi videomiz kam, kichkina bo'laklardan iboratku. Shuning uchun mana asosiysi mana shu holatda chiqadi. Keyin mana podpisatsiya, mana like. Yo'q bo'lsa keyingisi mana. Yana shu, mana bu yoqdan pip degan knopkani bosib, masalan bunisini qo'ysangiz bo'ladi mana. Bunda ham birinchi navbatda mana kattalashtirib, kichiklashtirib olasiz. Keyin sinemani bosib, bunday qalamchani bosib, mana yashil rangni olib tashlaysiz bunday qilib mana. Yashirin olib tashlaysiz, keyin audiosini ham o'chirib qo'ying. Endi musiqa teng-teng qo'ng'iroq kerak emas mana. Mana bosadigan bo'lsangiz mana, qarang mana. Mash holatda chiqadi mana. Like mana, mana subscribe. Ko'rdingizmi, mash holatda mana foydalansangiz bo'ladi. Buni men hammasini mana bu yerga o'zimda YouTube kanalimga, ya'ni Telegram kanalimga tashlab qo'ydim. Mana har xillari bor. Buni bemalol olib foydalansangiz bo'ladi. Mana Telegram kanalimda linkini ham shu videoning ostiga qoldiraman.